Farg'ona viloyatining Qo'shtepa tumani Shodlik mahalla fuqarolar yig'ini hududi. Tungi soat chamasi 20:40 lar atrofida Marg'ilon shahar Ma'rif mahalla fuqarolar yig'ini hududida yashovchi fuqaro Moskvich rusumli avtomashinani boshqarib ketayotib, kutilmaganda boshqaruvni yo'qotishi natijasida Katta Farg'ona kanaliga yonida bo'lgan Yozyovon tumani Xonobod mahalla fuqarolar yig'ini Al-Farg'oni ko'chasida yashovchi 2001-yilda tug'ilgan ayol jinsiga mansub shaxs bilan tushib ketadi. Haydovchi esa amallab avtomobil ichidan tashqariga chiqib o'z jonini saqlab qoladi. Haydovchi bilan olib borilgan suhbat vaqtida haydovchining mast holatda transport boshqargani aniqlanadi. Yo, Barcha haydovchilar transport vositasini mast holatda boshqarish mumkin emasligini yaxshi biladilar va hamisha yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan ogohlantiriladilar. Ushbu ogohlantirish hamda qonuniy talablarga bo'ysunmaslik esa mana shunday ayanchli yakun topadi. O'ylaymizki, bundan ushbu haydovchi ham xabardor bo'lgan, lekin shunga qaramay transportni mast holatda boshqargani yetmagandek, avtomobil harakati taqiqlangan hududda harakatlangan. Afsuski, yordamga qadar o'tgan ma'lum bir vaqt va havoning sovuqligi sabab avtomobil suvdan chiqarib olingan vaqtda transport ichida qolib ketgan fuqaro vafot etadi. Hozirda ushbu holat yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Elyor Ahmedov, Ilhom Rahmonov, Zamon informatsion dasturi uchun maxsus.